Dünyada şiddet bilen tarqalayotgan koronavirus ko'p narsani o'zgartirib yubordi. Iqtisodiyot turg'un holatda, uning ertasi nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Odamlar uydan turib ishlashga majbur. Fabrika va zavodlar yopiq. Barcha transport harakatlari to'xtagan. Stanford universiteti professori Marshall Burk pandemiyaning boshqa tomonlari haqida ham o'ylab ko'rishga chaqirmoqda. Koronavirusning barchamiz kuzatib turgan achinarli oqibatlarini hisobga olmaganda u bizga yana nimalarni berishi mumkin? Pandemiyaning havo ifloslanishini to'xtatishga foydasi tegadimi? Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, har yili 4 million 200 ming nafar inson havo ifloslanishi ta'siridagi turli kasalliklardan vafot etadi. Shundan 1 milliondan ortig'i Xitoy hissasiga to'g'ri keladi. Oxirgi bir necha oy davomida odamlarning uy izolyatsiyasida bo'lishi havo sifatini sezilarli darajada yaxshiladi. Ayniqsa Xitoyning Wuhan shahri, Shimoliy Italiya, shuningdek AQShning bir necha megapolislarida ham havo yaxshilanishi kuzatildi. Havo sifatining yaxshilanishi ta'sirida 50 ming nafar xitoylikning hayoti saqlab qolindi. Pandemiya salbiy holat ekanligini hech kim rad etmaydi. U insoniyatga jismoniy zarar yetkazish bilan birga iqtisodiy talafotlarni ham olib kelmoqda. Ammo u iqlim foydasiga ishlashi mumkin. Pandemiya insonning o'z sog'lig'iga munosabatini o'zgartirdi. Shuningdek, havodagi karbon gazlarining miqdorini ham pasaytirdi. Kasallik, o'lim, iqtisodiy beqarorlik va sog'liqni saqlash sohasiga jiddiy ta'sir qilyapti. Ammo biz bu jarayonni boshqara olmaymiz. Pandemiya oqibatida iqtisodiy, ijtimoiy va tibbiy sohadagi xarajatlar borgan sari kattalashib boraveradi. Biz hozirgi vaziyat bizga qanday saboq berishini o'ylashimiz kerak. Burk singari olimlar mazkur pandemiya insoniyatning tabiatga bo'lgan munosabatini o'zgartiradi deb ishonmoqda. O'z sog'lig'ining qadrini tushuna boshlagan inson atrof muhitga bo'lgan beparvolarcha munosabatni o'zgartirishga, zararli odatlarni qisqartirishga majbur bo'ladi. Pandemiya insonning turmush tarzini o'zgartirdi. Ko'plab ehtiyojlarni qisqartirish orqali ham yashashda davom etish mumkinligini isbotladi. Pandemiya bu dahshatli narsa, ammo u bir o'zi butun insoniyatga juda katta saboq beradi. Har bir harakat oqibatini taftish qilishga o'rgatadi. Havoning ifloslanishi insoniyat hayotiga xavf soladi. Ba'zilar uning ta'sirida og'ir kasallikka duchor bo'lsa, kimdir yomon iqlimdan eng kamida doimiy stressda bo'ladi. Iqlimni yaxshilash muammosi yillar, 10 yillardan beri bizni o'ylantiradi. Pandemiya esa bu muammoni sanoqli kunlar ichida hal qilishi mumkin. Havoning ifloslanishi juda ham eski muammo. Asrlar oldin ham insonlar ko'mir va yoqilg'ilarni hech qanday sintezsiz yoqish orqali atmosferaga ziyon yetkazishgan. Havoning ifloslanish darajasini nazorat qilish haqidagi qonun ilk bor 13. asrda Angliya qiroli Edvard 1 tomonidan qabul qilingan. Asrlar davomida biz iqlim iflos havo muammosi bilan yonma-yon yashab kelyapmiz. Ammo bu me'yorga aylanmasligi lozim. Havoning ifloslanishi bizni dahshatga solishi kerak. U bolalar, keksalar, sog'lig'ida surunkali muammolar bo'lganlar uchun ham jiddiy xavf tug'diradi. Xitoy yer yuzida eng zararlangan havoga ega davlat hisoblanadi. Xitoy hududi havosida PM2.5 deb nomlanuvchi modda nihoyatda ko'p. U atmosferada uchiruvchi inson hayoti uchun eng xavfli modda sanaladi. Moddaning hajmi 2,5 mikron, ya'ni inson soch tolasining 100dan 1 qismini tashkil etadi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti standartiga ko'ra, PM2.5 salomatlikka xavf solmasligi uchun uning havodagi nisbati 1 metr kub havoda 10 mikrogramdan ortmasligi kerak. Ammo bu ko'rsatkich Xitoyning ko'plab shaharlarida 1 metr kub havo uchun 100 mikrogramni tashkil qiladi. Shuning o'zi ham xitoyliklarning hayoti qanday xavf ostida ekanligini ko'rsatadi. Italiyaning Milan shahrida ham PM2.5 moddasining 1 metr kub havodagi miqdori 100 mikrogramdan ko'proqni tashkil etadi. Afsuski, bunday tendensiyani dunyoning deyarli barcha yirik shaharlarida kuzatish mumkin. Koronavirus epidemiyasi negizida Xitoyda fabrika va zavodlar faoliyati to'xtadi. Transport harakati cheklandi va bu atmosferadagi zararli moddalarning 20%ga kamayishiga olib keldi. Bunday o'zgarish Xitoy bilan bir qatorda Italiya, AQShning Seattle, Los Angeles va Nyu-York shaharlarida ham kuzatildi. Birgina Nyu-Yorkning o'zida karbon gazlari 50%ga kamayganligi aniqlandi. Shu kabi ijobiy o'zgarishlarni Venetsiyada ham kuzatish mumkin. Karantin davrida odamlarning faoliyati cheklangani bois Venetsiya suv havzalarida suvning sifati sezilarli darajada yaxshilangan.
Turizmni rivojlantirish fonida ifloslangan suv tozalanib, baliqlar va qushlar ham bu yerlarga qaytgani aytilmoqda. Iqtisodiy rivojlanish haqida gap ketganda ko'pincha iqlim va inson salomatligi chetga chiqadi. Italiyada havo ifloslanishidan 1 yilda 60 ming kishi vafot etadi. AQShda esa bu ko'rsatkich 200 mingta o'limga teng. Albatta, atmosfera ifloslanishini kamaytirish koronavirus pandemiyasi hisobiga bo'lishini hech kim kutmagan ham edi. Pandemiya iqlimni yaxshilab berishiga umid bog'lash unchalik to'g'ri emas nazarimda. Chunki pandemiya iqtisodiyotga mislsiz zarar yetkazyapti. Millionlab odamlar uyda, minglab odamlarning esa salomatligi xavf ostida. Atmosfera havosini yaxshilashga iqtisodiy talofatlar va inson kapitalini xavf ostiga qo'ymasdan erishish kerak. Biz yashil texnologiyalar yaratish qanchalik muhim ekanligi haqida o'ylaganimiz ma'qulroq. Pandemiya to'xtagandan so'ng sanoatdagi ishlab chiqarish ilgaridan ham yuqoriroq darajaga chiqishi mumkin. Chunki karantin davrida paydo bo'lgan iqtisodiy bo'shliqni to'ldirishga harakat boshlanadi. Umid qilishimiz mumkin bo'lgan yagona narsa insonlarning ongli ravishda o'z turmush tarzini o'zgartirishidir. Masalan, odamlar barcha ishlarini masofaviy tarzda tashkil etish, videokonferensiya kabi usullardan foydalanish haqida o'ylayapti. Bu esa havoni ifloslovchi transportga bo'lgan ehtiyojni sezilarli darajada qisqartiradi. Inson faoliyatining aksariyat ko'rinishlarida masofaviy ishlash tizimi joriy qilindi va bu yaxshi. Zaharli gazlarni ishlab chiqarish qisqardi. Tajribamdan kelib chiqib ayta olamanki, texnologiyalardan foydalanib ishni masofaviy rejimda tashkil etish faqatgina foydaga xizmat qiladi. Havo sifatining yaxshilana borishi zaharli gazlarning asosiy ishlab chiqaruvchisi bo'lgan Xitoyni ham o'z sanoatini shunga moslashtirishga, iqlim bilan hisoblashishga majbur qilishi mumkin. Zavod va fabrikalar faoliyatini, transport harakatini qat'iy nazoratga olish pandemiya bilan kurashda o'zining ijobiy samarasini beryapti. Atmosfera havosini yaxshilash kabi dolzarb masalalarda ham shu kabi keskin choralarni ko'rish orqali natijaga erishish mumkin. Havoning ifloslanishi keskin pasaydi. Qanchalik g'alati tuyulmasin, koronavirus pandemiyasi iqlimning foydasiga ishladi. Juda ko'p joylarda, xususan Xitoyda ham quyosh panellari ko'mirga qaraganda ancha arzon va ommabop energiya vositasi hisoblanadi. Biz ommaviy ravishda quyosh panellaridan foydalanishni yo'lga qo'yish haqida jiddiy o'ylashimiz kerak. Pandemiyadan so'ng o'z salomatligi haqida boshqacha qayg'ura boshlaydigan insoniyat yashil texnologiyalarni qo'llashga, ularni narx jihatidan ham qulaylashtirishga harakat qila boshlaydi. Bunday masshtabdagi inqirozdan so'ng odamlar kun tartibining muhim masalalari haqida boshqacha yo'nalishda o'ylay boshlaydi. Atmosferaning ifloslanishi, iqlim o'zgarishi va uning oqibatlari haqida o'ylash albatta yoqimsiz, ammo ayni kunlarda pandemiya undan ham yomonroq. Biz pandemiyani tezroq yengib o'tishimiz, shu bilan birga undan to'g'ri xulosalar chiqarish zaruratini ham unutmasligimiz kerak. Iqtisodiyot, ijtimoiy hayot, iqlimga bo'lgan munosabat barchasi tubdan o'zgaradi. Davlatlar hukumati iqtisodiyotni talofatlardan asrab qolish uchun katta resurslarni yo'naltiryapti. Iqlim muhofazasi uchun ham biz xuddi iqtisodiyotga bo'lganidek mas'uliyat bilan qarashimiz kerak. Gaz, benzin, ko'mir sanoatidan voz kecha olmaymiz. Aks holda moliyaviy tanglik yuzaga keladi. Ammo iqlimga eng katta zararni yetkazuvchilar ham shular ekanligini unutmaslik kerak. Shu bois biz alternativ yechim haqida o'ylashimiz lozim. Qachondir yaxshi atmosferadan nafas olish uchun esa hozir pandemiyani to'xtatish, infeksiya tarqatuvchisi bo'lib qolmaslik zarur.